Hali eshiklarga borganda so'mka ko'tarib turadigan bolalar ko'rganmisizlar? U odamlar aytadi, buni ishi oson, u ham yo'q. U ham oson ish emas, to'g'risi. Men shu paytgacha bitta kurtkani yo'qotib qo'ymaganman, telefonlar tushirib qo'ymaganman. U qo'rqar ekan deb aytsa, yo'q, men просто toqatim yo'q, yozuv chizuvga. Umuman urushib, yozuv chizuv keyin haligi bor, militsionada bir 12 ta xonaga kir. Почерк im xunuk. Ana shuning uchun bunday radio bitta so'zsa ham oldimda bunday qarayman, eng baquvvatini ko'rib turib, "O, sen mo vujudi iqbolingga minasan" deb so'kdida, sen bu yaralish tarixingga nimadir dedida, shu deb turaveraman to'g'risi. Men Jean Klod Van Dammidim to'g'risida. Bolalar ham keladi bunday kelib, yo ishkalon meni mana deb desa, sen o'zi ana shunaqasanda o'zi sen ja unchalik emas, 15 ta emas shunaqa rasan deb qo'yamanda, men uyga borib olib nima qilaman to'g'risi. Nima tez yuguraman to тупик mahallaga kirib qolsa, nima tosh yo'q bo'lsa, брусчатка ni ko'chirgunimcha tepalashaveradi. Nima, expecto patronus deymanmi Garri Potter senga cho'payib shu olib.